He, dada, tezroq bo'ling, bu obyektni bir oyda bitirishimiz kerak. Kuyovim bo'lmaganingda somsaxonaga sous qilardim. Ha, ko'taring, chimchiqni ko'tida yuragingiz bor, kuyov bola. Choy ichmaysizlarmi? Ichamiz. O'zingizga o'xshagan shirin bo'lsa. Mana qizim, suyuq ering boshqa qizlarga gap otyapti. Aloqada bo'lib tursang, keyin nima ish qilganlarini ham tashlaydi. Dada, козёл bo'lmang. E, kuyov bola, metrni bersangizchi, nimani o'lchayapsiz? Diqqat bilan tomosha qiling. E, kuyov bola, chiqsangizchi, u Instagramda videolar tugamaydi. Обед qo'yaylik, ovqat olib kelaman. E, rahmat. Har doim mana shunaqa shildir-shildir ovqat qilishadi, qizingizga o'xshab. Ha, sizga o'xshab go'shab kelmasa kerakda eri. Ha, dada, ha, ozgina qoldi. Qaynatam bilan ishlayapti-ku. Menga jentra olib bermoqchi. Mo'ni olib beray, mo'ni. Sal jentra kaltaroqda, kalta. Limuzin olib beray, uzunroq, manaqa uzunroq. Qani anavi sement bilan armatura sotgan sheriging? Ofisda. San armaturani sotgan? E, to'xtab turing, ishtonni ko'tarib olay. Bamboleo, bambolea.